Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Siz yana Vulqon Universal Drabilkalarining YouTube'dagi rasmiy kanalidasiz. Do'stlar, sizlarga bir qiziq, hammaga qiziq bo'lgan bir temada video qilishga qaror qildim. Mana shu yemxonamni to'g'risida o'sha mashhur agamiz Islom agamni qassobxonalardan video qilamiz. Hozir akam mol so'ydilar. Adashmasam kuniga bitta, ikki kunda bir mol so'yadilar. Hop, bugun mana 342 kiloli mol soyibdilar. 48 kilo yoqibdi. Yoq qilish bo'yicha jahon chempioni ekan. Hop, mana maydalab, piyoda mana vetrina qilib joylayaptilar. Hozir akamizdan molni qanaqa yemlasa yoq kamroq bo'ladi, effekt qanaqa bo'ladi, qanaqa yem bergan yaxshi, shu haqida bir ma'lumot olamiz. O'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Ha. Hozir akamizdan to'liq ma'lumot olamiz. Foydali, yaxshi video bo'ladi degan umiddamiz. Xo'sh, hurmatli obunachilar, yoq qilish bo'yicha jahon chempionini so'yib qo'yibdilar bugun. 48 kilo yoqibdi bol. 342 kilo go'sht. Ya Ahmad boy ham shunday ekan. Va alaykum assalom. Bugun Ahmad boy dam oldi. Ma'lum sabablarga ko'ra go'sht olgani ketdi. Ustiga kelib qoldik. 48 kilo yo'q. Qanaqa fikr bildirasizlar? Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Menimcha u juda ko'p. Hozir qassob akamizdan ma'lumot olamiz, nima deydilar bu haqda. Xo'sh, hurmatli obunachilar, bo'lmasa mana klientlar ozgina tinchlik. Islom akamdan bitta ma'lumot olamiz. Hammalaringizga foydali, manfaatli video bo'ladi. Assalomu alaykum. Islom aka, savdoingizga Alloh baraka bersin. Molni chempionni so'yib qo'yibsiz yo'q qilish bo'yicha aka. Hop, hurmatli obunachilar, hozir ichkariga kirib, hurmatli obunachilar, ichkaridan bir chiroyli qilib akamizdan mol go'sht san'ati bo'yicha bir intervyu olamiz. Islom aka, hozir 48 kilo go'sht qilgan bo'lsa, yo'q qilgan bo'lsa 342 kilolik mol. Hop, bu protsentda masalan qanaqa bo'ladi, bu yaxshimi yomonmi? Buni protsenti 60% beradi. 60%. Yo'q, endi u ko'p lekin, ha? Yog'ni ko'p qilgan. Yog'ni hisobini oladigan bo'lsak, yog'ni hisob 15% ga to'g'ri keladi. Ha, 15% yo'q hisob to'g'ri keladi. 15% ga to'g'ri keladi. Mol o'zi jaydar o'zimizni jaydar. Mesli mol. Qirg'iz molmi yoki boylik emas, o'zimizni jaydar mol bo'lgani uchun bir joyda katta bo'lgan, molning molasi bo'lgan. Ha. Uzoq vaqtli. Shuna hisobiga. Materiyasi bor-ku. Aha. Har bir mollarga qaraganda bunda qisqa pastroq bo'ladi. Ha, mesli molda. Keyin buni kaloriyasi ham kuchliroq. Boshqa aka. Ha, sal chalib berib akamizni. Mana shu yerda mana molni so'yib chiroyli qilib mana maydalab olyaptilar. Lekin u molni shuna so'yib pay sotib ham qo'yib suyaklarmi-da? Islomga bir kunda bitta sotyapsizmi, ikki kunda birmi? Biz kunora so'yamiz. Kunora, ha? Bir kunda o'rtacha hisobda 200 kilo go'sht sotamiz. Ha, 200 kilo go'sht sotadilar. Mavoda mana qarang, adresimiz Namangan viloyat, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'i. Yon atrofimizda masalan Saroy, Shahand, Toshquloq, Xo'jaqishloq, Mulla Qudun, shu atrofda ko'rayotgan akalarimiz bo'lsa, Islom akam nomerlarini qo'yib ketaman. 5 kilo, 10 kilo, to'ytonoqlar, har xil holatlarda pastyanni chiroyli go'sht bo'ladi, aloqaga chiqsalaring. Chiroyli go'sht qilib beradilar. Molni shu yaxshisini so'yib oladilar. Mana molimiz yog'ni ko'proq qilib qo'yibdi. Endi bu ham nasib, ichiga hech kim kirib chiqmagan. Hozir hurmatli obunachilar. Mana kelyaptilar ham sizlar ko'payib ketdi. Voyalarni kutib. Videoga olishga o'chirib temayotgandi. Mana hozir o'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Mana klientlarimizni kuzatib oldik. Islom aka, bilaman molni juda ko'p boqasiz va tanlash bo'yicha ustasiz. Mol tanlashda masalan, mol boqib foyda qilaman deb bordoqiga boqaman degan odam qanaqa mol olish kerak aka? Endi sezonga qarab olish kerak o'zi aslida molni. Birinchi o'rinda. Aha. O'zi vaqti bo'ladi. Tog'dan tushgan paytdagi mol sevon bo'ladi, o'rmon bo'ladi birinchidan.
Ya küzdü başlanışı bizde. Sentyabr ayında doğru gelir. Otga toygan bo'ladi. Bir pasta yemdi olib. Tayyor bo'ladi. Hop, o'rta hisobda masalan necha kilolik mol olgan yaxshi aka? Masalan 3 oy to'roqni yetiltirish uchun. Bir yozni 340 kilodan aridagi mol bo'lsa yaxshi effekt beradi. Mana hurmatli omlajilar juda ko'p shu savolni berarlar. Qanaqa mol olish kerak deb. Mana shu akam mana 2 kunda bir masalan kunora mol so'yotgan bo'lsalar, endi necha yillarni tanisa shu hisobchilik qiladilar. Bari mol bo'yicha ekspert bo'lib ketganlar desam bo'laveradi. Mana maslahatlarni olsalaring yaxshi bo'ladi. Keyin aka, chilla mavsumida mol boqishga qanaqa qaraysiz? Juda ko'pchilik bo'lmaydi deyishadi. Chilla mavsumida mol boqmagan yaxshi. Mol boqmagan yaxshi. Mana o'zingizlar ko'rdinglar, yana bitta svota bilan. Chillada mol boqishni tavsiya qilmayaptilar Tom aka men. Hop, Islom akam, keyin ko'pchilik biladi. Ana qassob yemimni asoschisi. Qassob yemini boshlanishiga sababchi bo'lgan inson. Islom akamning ideyalari, akamning umrlari uzoq bo'lsin. Ana bugun ham 7 tonnami 8 tonna uji bugun zakaz tushdi. Mana yemxonalarning qassoblari to'g'risi biz yemxonamiz mana ko'rib turibsizlar-ku. Bir-birimizga qaragan joydamiz. Akamning umrlari uzoq bo'lsin. Ideyalari bilan katta biznes bo'lib ketdi shu yem. Mana xalqimiz manfaatlanyapti. Andijon, Farg'ona, Namangan, ayniqsa Qo'qon, Rishton taraflar o'z yemimizga o'tib bo'lishdi. Islom akam sharofatlarini hammani molni zo'r tez semiryapti. Islom aka kelib molni yemlashda o'sha birinchi retsept bergansiz-ku. Esingizda bo'lsa, yog'ni kam qiladi, zo'r mashiyim o'zim boqaman degandingiz. Aka, molni yog'i kam bo'lishda qanaqa yem tavsiya qilasiz? Sho'l ko'proq cho'loq berish kerak. Ha, sho'lxa. Hurmatli obnasizlar, bizda cho'loq deyiladi. Yem tarkibida sho'lxa bo'lishi kerak. Chunki go'shtga to'ldiradi molni. Molni go'shtga to'ldiradi. Qancha cho'loqasi ko'p bo'lsa, mol o'shancha yeganlikni chaqiradi, suvi ko'proq chiqib, ko'proq yotadi. Yotadi. Unda go'shtga to'ladi. Ha. Akamning yemlarining tarkibida sho'lxa juda ko'p edi va o'sha qiziqib so'rab, aka sho'lxa ko'payib ketdi desam, ukam sho'lxani effekti zo'r deganlar. Biz faqat yem tarkibidan sho'lxani kamaytirganimiz sababi yemni sifati buzilib qolmasin deganimiz-ku. Sizlarga maslahatimiz, mabodo biz yemimizni olganlaringda ham sho'lxani qo'shgan effekt yaxshi aka. Go'shtga to'ldiradi mol. Yog'i yotsa kamroq bo'ladi, shunday. Yog'i teradi aka. Shundan qiynalishmaydi. Ha, mana shunaqa chempionlarni so'yib qo'yinglar keyin. Ko'p qassob kelamiz, endi minusda, va to'g'rimi aka? O'zi ko'rgan egasiga aytilgan, molni yog'i ko'r. Alohida vaqtda narxga kelishamiz deyilgan. Aha. Egasi rozi bo'lgan. O'shancha yog'i alohida, go'shti alohida narxga kelishdi. Ha, Islom aka, hozir bizda hozirgi kunda necha pul so'yib olinyapti? 68 ming so'm bo'lyapti. Yog'i bilan. Yog'i alohida, go'sht alohida bo'lsa-chi? Yuraklardan tashqari 68 ming so'm o'tirib tushadi. Aha. Yurak yog'i bilan go'shtni alohida narxga qo'yadigan bo'lsa, 72 ming ila 20 ming bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, mana 72 mingga 20 ming pashta hamma yoqda bir xil. Xo'roz hammada bir xil qichqiradi deydi-ku. Mashinaga holatda suv olishyapti. Ammo shunaqa yaxshi mollaring bo'lsa, akamlar bilan mana telefonlashib, kelishib, tavsiya qilsalaring so'yib olaveradilar. Mabodo go'sht kerak bo'lsa, o'sha gap, telefon qilsalaring to'ytonoq mana yaxshi kunlarga. Kunlarga, yaxshi kunlarga go'shtni orzolab beraman. Ha, chiroyli qilib. Aka, katta masalan 15 kilo, 20 kilo, 50 kilo. Yaxshi bo'lsa orzolab beraman. Ana, hurmatli obunachilar. Akamiz ko'p olsalaring yaxshi kunlaringa chiroyli qilib, narxini ham zo'r qilib beradilar, aloqaga chiqaveringlar. Pastyanni go'sht bo'ladi, uzilib qolmaydi, xudo xohlasa tinchlik bo'lib tursa. Chiroyli qilib go'sht qilib beradilar. Xo'sh, endi Islom aka, masalan, mol hozir mol boqadigan ham ko'payib ketdi-yu. Mol boqishda aslida nimaga ahamiyat berish kerak aka? Xato qilmaslik kerak, yaxshi foyda qilish uchun. Birinchi o'rinda endi hamma har xil gapiraveradi, lekin siz ustasizda masalan. Stakan tuyoq deyiladi. Ha ha. U tuyoq stakan tuyoq deganimiz, oyoq hamma joyi bir yerda tikib turadigan uchun oyoq og'rig'i kamroq bo'ladi. Ha. Dorilarni tavsiya qilmayman. Albe, Malben degan dorilar bor-ku. Ho, jigar qurtiga. Faqat jigar qurtiga, o'sha ishtahasiga, hammasiga 6200 yetadi.
Oh, hürmetli obunachilar, mana videolarimni 6000 ko'rib bersam, bu effekti yo'q. Deb har xil narsa yozib oldi bitta ikkita odam. Endi qiziq tema ko'tarilib qoldi mana akamiz. Aytayapman, ustasi haqiqiy ishining ustasi, boqishi ham. I mana o'zlari soyib sotadilar. Islom aka 6000 ko'rib, mana shu haqiqatda effekt beradi aka. Men o'zim shunaqa boqaman, lekin ko'pchilik shunga qarshi fikr bildirganlar ham bo'ldi. Effektni bilmagan odamlar qarshi fikrda bo'lishi mumkin. Lekin uzoq mavqoq yurganlar, shu ichida yurganlar buni bilmaydi. Eski mol boqarganlar. Keyin Islom aka, qanchadan beriladi bitta molga? Qanaqa miqdorda? Xo'p. Klassiga qarab beriladi. Molni. Aha. Xo'p. 350 kilodan 400 kilodan mol bo'ladigan bo'lsa 50 grammdan boshlab beriladi. Aha. 600 kilo 650 kilodan mol bo'ladigan bo'lsa 100 grammdan beriladi. Nechi kun beriladi aka? 10 kunda bir beriladi. Ha, 10 kunda bir. Bir mahal ovqatini berilmaydi shunda. Ha, o'sha kun bir mahal ovqat. 20 minutdan yarim soatgacha muddat o'tguncha ovqat ala qilinmaydi. Ovqat berilmaydi. Suv ham berilmaydi. Aha. Xo'p, Islom aka, hozir masalan, ko'pchilik tirikchilik uchun foyda qilaman deb mol olyapti-da. Qanaqa mol olish maslahat berasiz? Masalan, qanaqa mol soy olyapsiz? Nech kilolik mol? O'rtacha hisobda 250 kilolik eng go'shti. Aha. Go'sht 250 kilolik chiqadigan go'shtga har doim sehrdor bo'ladi, yaxshi turda sotishadi. To'g'ri. Tez ketadi-a, o'ylanib turilmaydi. Lekin 1 tonnalik mana sementlar ular qiyin masala, aka. Ular hobbi. Hobbi. Yaxshi foyda qilaman deganda qassob qiynalmay, o'ylanmay so'yib olsin degan odam 250-300 kilo go'sht qiladigan molni o'sha holatga keltirdi. Qirg'iz o'zimiz jaydanlar. Tezroq qilaman degan odam shunaqa mol. Mana, hurmatli obunachilar, akamiz yana gapimni tasdiqlayaptilar. Mana shunaqa mollarni tavsiya qilamiz, foyda qilib tezroq sotaman desalaring. Xo'p, endi tez-tez akamlar bilan video qilib turaman mol so'yganlarida. Qancha qildi, necha protsent berdi, o'zingizlarga xulosa qilib foydali maslahatlarni olasizlar. Endi hamma savolni bitta videoda berib yuborsam, ertaga videoga gap qolmay qoladi. Sog'-salomat bo'linglar, chorvalaringga Alloh baraka bersin. To'y yaxshi kunlarga shu Islom akamga aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib go'shtlaringni yetkazib beradilar. Aka, katta rahmat, salomat bo'ling. Va chorvangizga, shu voqeatga, hayvonlaringizga, savdoingizga Alloh baraka bersin. Hurmatli obunachilar, ish kuni mana bugun yakunlanyapti. Qassob bir kilo ham qolmadi. O'sha hammasini olib ketib bo'lishdi. Qo'yga yem tayyorlashyapti hozir bolalar. Mana qoplab qo'yishdi. Mishalka bo'mbo'sh, qassob yem tugabdi. Shu Islom akamni umri uzoq bo'lsin. Zo'r ideya qilib berganlar. Ho, mana shakam Islom akam bo'ladi.